Muhammad Ali O'rinboyev Brentford'ning navbatdagi o'yinida assistni amalga oshirdi. Assalomu alaykum millionlar o'yin ishqibozlari. E'tiboringiz markazida muhim yangiliklar bilan Champion kanali. Qadrdon va qadr baland do'stlar, bu yangi kanalimizni qo'llab-quvvatlashingiz biz uchun juda muhim. Har biringizni obunangiz, izohlaringiz va bosgan like'ingiz tufayli biz bundan ajoyib kontentlar chiqarishimizga ilhom beradi. Shunday ekan, bizni qo'llab-quvvatlab bu yangi kanalimizga mehmon bo'lgan barchangizga rahmat. Biz sizlar uchun ishlashda davom etamiz. Demak, bugungi dasturimizni boshladim. Brentford jamoasi o'rtoqlik o'yinida raqib jamoadan ustun keldi. Jesu Kim, Ethan Berley, Ivan Morgan va Val Adidakon tomonidan kiritilgan gollar Brentford g'alabasini ta'minladi. Yosh asalarilar 90 daqiqa davomida kuchli o'yin namoyish etishdi. Muhammad Ali O'rinboyev asosiy tarkibda maydonga tushib, ishonchli harakat qildi. Hujumchilarni bir necha bor yaxshi vaziyatlarga olib chiqdi. O'rinboyev ikkinchi golga assistentlik qildi. Hamyurtimiz oshirgan to'p hujumchi Berliga yetib bordi va uning zarbasi darvozabonni ojiz qoldirdi. Muhammad Ali O'rinboyev uchrashuvning 73 daqiqasida zaxiraga olindi. Brentford B jamoasi 11 mart kuni Rangers'ga qarshi o'rtoqlik o'yinida maydonga tushadi. Eslatib o'tamiz, Muhammad Ali intervyusida Brentfordga 2023 yilning yozida yo'l olmoqchi bo'lganini ta'kidlagan. Biroq Angliya futboliga yangi qoida kiritilib, futbolchilar bu mamlakatda o'ynash uchun Gavi'ning body endorsement reytingida ball jamg'arish talabini bajarishi kerak. O'rinboyev yozda yetarli darajada ball jamg'ara olmaganligi uchun transfer qishda amalga oshirildi. Mana endi 18 yoshli futbolchimiz Brentford B jamoasida debyutini nishonlab, mutaxassislar tomonidan ijobiy baholanib ham olib bo'ldi. Unga O'zbekistonlik futbol ishqibozlari nomidan kelasi faoliyatini muvaffaqiyat tilab qolamiz. Qadrli futbol muxlislari, yangiliklarimiz sizlarga manzur keldimi? Agar sizga zarracha manfaatli bo'lgan bo'lsa, keyingi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalga obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani bosib ketsangiz, bizga katta motivatsiya bergan bo'lasiz. Biz sizlar uchun ishlashdan charchamaymiz. E'tiboringiz markazida Champion kanali bo'ldi. Kelasi dasturlarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.